Bugün sizlerge ko'pni ko'rgan bir nuroniy otaxon hikoya qilib bergan voqeani so'zlab bermoqchiman. Bog' hovlimiz bo'rjar atrofida edi. Yon atrof notekis. Past baland bo'lib, qo'shni bog' biznikidan ancha baland. O'rtadagi devor o'rniga shoh shabba tashlab qo'yilgan edi. 16 yoshlarda bo'lsam kerak, bog'da bir o'zim mayda-chuyda ishlar bilan mashg'ul edim. Baqiriq ovozi birdan eshitildi. O'rnimdan turib atrofga razm soldim. Yana haligi ovoz tepa bog' tarafdan aniq keldi. Yaqinroq borib quloq soldim. Voy musulmonlar, bu oqpadar meni o'ldirib qo'yadi, degan ovoz eshitildi. Shoxlarning ustidan sakrab qo'shni boqqa tushib, nargi tarafiga yugurib bordim. Qo'shnimizning 23-24 yoshlardagi o'g'li qari otasini ikki yoqasidan ushlab olib, qari tutga tirab, beayov urardi. Men o'g'lining qo'liga yopishdim. "Ey aka, nima qilyapsiz?" U bir qo'li bilan meni turtib, ikkinchi qo'li bilan otasini sudragancha ora-sura tepa boshladi. U baquvvat edi. Har qanaqasiga harakat qilsam-da kuchim yetmasdi. "Qoch, bizning ishimizga aralashma. Men bu yaramasni o'ldiraman," deb o'kirardi oqpadar. Bor kuchimni yig'dim-da, uning ikkala oyog'ini mahkam quchoqlab yiqitib oldim. Dimog'imga guppillab aroqning achimsiq hidi urildi. Orada aft basharamga bir ikkita mush ham tushdi. Qariya fursatdan foydalanib, qo'ldan chiqdi-da, surg'ala-surg'ala qarg'aganicha qochib qoldi. Men ham turib, bog'imiz tomon juftakni rostladim. Alla mahalligacha qo'shnimnikidan baqiriq chaqiriq va mening nomimga haqoratlar eshitilib turdi. Keyin u meni ko'cha-kuyda yolg'iz ko'rsa, "Adabingni beraman hali seni," deb tishini g'ijillatib do'q qiladigan bo'lib qoldi. Men esa ahamiyat bermaslikka harakat qilardim. Oradan yillar o'tdi. Ancha suvlar oqib ketdi. Bog' hovlimizda ukam, men esa shahar hovlimizda turar edim. Lekin ora-sira, ayniqsa dam olish kunlari bog' ishlariga qarashib, hordiq chiqargani qaytardim qishloqqa. Kunlardan bir kun xomtoq qilayotsam, qo'shni bog'dan qachonlardagidek dotvoy eshitildi. Toq qaychimni qo'ydim-u, shaxdam qadam bilan ovoz kelgan tomonga yugurdim. Devor ustidan o'tib olishim biroz qiyin bo'ldi-yu, o'tib oldim. Tavba, xuddi bir kinofilmni takror ko'rayotgandekman, dedim o'zimga. Otasini bolasi o'sha qari tutga suyab urardi beayov, tepardi. Faqat kaltaklanayotgan odam men bir vaqtlar ko'rgan o'sha oqpadar edi. U meni ko'rdi-yu, meni bu oqpadarning qo'lidan qutqar, bo'lmasa o'ldirib qo'yadi, deb rahmatlik otasi kabi yolvora boshladi. Qattiq hayratga tushgan edim. Ularga yaqinroq keldim-da, xuddi shu yerning o'zida otang o'z otasini rosa tepkilagan edi. "Qani o'g'li bola, navbating ketdi. Sen ham tepchi. Och biqiniga tep," dedi. "Voy dod," deya, "nima deyapsan? O'ldirib qo'yadi-ku. Insofing bormi o'zi? Voy dod," deb baqirdi oqpadar. "Kallasiga mush tushir, shunday qilgan edi otang otasini," dedim qo'lim bilan ko'rsatib. Kinoyali so'zlarimga tushundimi yoki charchoqdanmi, oqpadar o'g'il oqpadar otasini urushdan to'xtadi. Kaltakdan xorigan otaning ko'zlariga qaradim va u menga qaradi. "Qaytar dunyo, qaytar dunyo," deb xung-xung yig'lar edi.